Go'zal va latofatli opalarimiz, singillarimiz uchun ayni yoz issiq kunlarida muzdekkina kiyadigan shunaqa asal двоечка larimiz keldi. Двойка larimiz ham uzun, ham razmeri katta. O'zinglar so'ragan, o'zinglar talab qilgan двойка ni sizlar uchun olib keldik. Mana bularni qaranglar, opalar, kuponlarini moslaganimizni ko'ryapsizlarmi? Shimlariga ham shunaqa chiroyli, juda ham zo'r bo'lib turadi. Mana shunaqa необычный расцветка da, изумруд расцветка sini ko'ryapsizlar. Orqalari, mana orqa tarafi va mana oldi tarafi. Shimlarini ham ko'ryapsizlar, shimlari cho'ntakli, keng кило, narximi 250 ming emas, 180 ming so'mdan, opalar. 180 ming so'mdan shunaqa asal двойка larimizni изумруд, бордо, choco va qora ranglarida olib keldik. Qorasini qaranglar, chiroyliligini, opalar. Kelasizlar, yo atigi 180 mingdan 50 dan 60 gacha bo'lgan razmerda xarid qilsanglar bo'ladi. Hammanglarni hayit скидка mizda kutamiz.